Men qizingizni baxtli qilaman. Sen baxtli qilasanmi? Baxt nimaligini sen o'zing bilasanmi? Qaysi yuzing bilan meni oldimga kelding? O'zingcha meni qizimni o'zingga teng ko'rdingmi? Nimang bilan baxtli qilmoqchisan? Bitta-yu bitta qizimni sendaqa yetim vachchaga beramanmi? Menimcha, javobimni tushunding-a? Azizjon, Biz sen Azizbek. kechasi xato, tabriklayman. Keyingi dastur. Tabriklayman. Tabriklayman. Rahmat. Salom alaykum. Rahmat. Iqtidoringizga tan Tabriklayman, berdim. rahmat. G'olib chiqishingizga ko'zim yetganda, keyin Jamilaxonni hali uzatganim yo'q. Tushunarli. Rahmat. Birinchidan, esingizda bo'lsa, oldingizga borgan